fuzayl ibn iyaz rahmlloh odamlar tik turgan holda qo'llarini samoga ko'tarib yig'lab alloh aza vajallaga duo iltijolar qilayotganini ko'rib yonlaridagi odamga sizningcha agar ularning hammasi bir boyning eshigi oldida bir daniqni ya'ni dirhamning oltidan biridek arzimagan bir, bir narsani so'rab turishsa uni qaytaradi deb o'ylaysizmi dedi allohga qasamki yo'q qaytarmaydi alloh taoloning nazdida mo'min bandalarini mag'firat qilish ana o'sha daniqni berishdan ham yengildir bandalari so'rashidan avval ijobat qiluvchi zot osiylarni kechirish bilan karam ko'rsatuvchi zot har qachon huzuriga avf talab qiluvchilar kelsa yomonini to'sib yaxshilik bilan ehson qiluvchi zot shunday zotga cheksiz hamdu sanolar bo'lsin